Mat tomosha bilan mana ikkitasini taroziga qo'yamiz. Ikkita. Qani. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamolda ochilib, hurmat tomoshabinlar. Toshkent viloyati Qibray tumani Shora chorva mol bozoridamiz. Hafta kuniga bugun seyshanba, ertaga chorshanba bo'ladi. Hozir bu ikkinchi videoni qilyapman. Hozir ko'p klientlar kelyapti. İşte bu sotiladigan jarayonni ko'rsatib o'taman sizlarga. Qanchadan sotilyapti? Ertaga ma'qul kelib qolsa, men sizlarni endi olishnay mumkin. Like bosib qo'yasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisa kun o'kasini bosib, qo'ng'iroqchani chalib qo'yasizlar va undan tashqari hozirlarga xunajillar kelibdi. 70 dona deyapti, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu tarafga qamab qo'ygan. Xunajillari ham bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Karoche, Angusga to'ldi bozor. Ertaga vashi zo'r bozor bo'ladi, xudo xolasa. Yirtlar mana Anguslar yuribdi mana chopib o'ynab kulib deganday. Hozir bu yerda xunajillari bor. Xunajillari ko'rsataman sizlarga. Hozir men yayilib turganda bitta chiroyli qilib ko'rsatib qo'yibman Angus ishqbozlariga. İşte bu Angus hali beri kelmagandi. Bu kamdan kam kelib turadi. Tekin sekin sekin. Bular jinday anaqaroq bo'lar ekan. Xodirroq bo'ladi. Hozirgina. Lekin go'shiga zo'rda bular xudo xolasi semirib ketadigan jonivorlar. Sirtman ketyapti. Ha, hozir mana bu yerda xunajillari kelgan. Tak, mana hurmatli tomoshabinlar. Bular Angusmi yo bu shohli anaqami yo? Qanaqasidan bor? Angusni xunajini ham bor ekan ichida. O, turgan mana ozg'irrog'i Angusni xunajini ekan, hurmatli tomoshabinlar. O'tgan bozor mana shohlilar ko'rdilar. Bular bor mana, ertaga bozorda xudo xolasa bular ham hamma sotuvda bo'ladi xudo xolasa. Xo'p, bular narxi qanchadan ekan, bilmaysiz? Siz bilmaysiz-a? Angusni xunajini qancha deyapti? Asa endi bilib qo'ygan yaxshi-da. Bozordan arzon-a? Mollar degan yeyilib ketdi, bir ko'rsatmasam endi bo'lmaydi, uyat bo'ladi. Ha, mollar tepadan tem bo'ldi, mana shu holatni bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana Anguslar, hurmatli tomoshabinlar. Yirtarman Anguslar mana. Ha, qayoqqa to'plab olgan, qarang bular. Tak, bular hozir bu yerga qamamoqchi shekilli, hozir. Cho. Mana Anguslar. Mana sizlarga Anguslar, hurmatli tomoshabinlar. Mana Angus. Hammasini qamashyapti, uchtobi. Hozir savdo keldi, 5-6 ta olaman deganlar bor, 4 ta 5 ta olaman deganlar bor. Cho. Haqiqiy o'sha haliga chet el firmalarida Anguslar yuradi, ko'rgan bo'lsalaring. Juda ko'p va sifatli va zo'ridan bo'lardi. Ana bizda ham xudo xolasa bo'lar ekan mana Anguslar. Va yurishini qarang, ko'pligini qarang. Odamni ko'zini quvnatib yuboradi bular. Tak, qamashyapti. Aka mana shu. Mana. Voy sekin sekin jonivorlar. Voy onasini yemsin. Voy, bu yerda 30 tada ko'p shekilla. Qo'shildi menimcha ko'paydi. Ko'payibdi hurmatli tomoshabinlar. Hali bundan kamroq edi. Ha, mana to'lib bo'lishdi. Hozir ko'payib qolibdi, bu ikki qo'yib qo'shildi. Ha, nechta qo'shildi hozir? Yana 34 ta qo'shilibdi hurmatli tomoshabinlar. Mana endi Angusga to'ldi. Mana nechta Angus kerak? Bu Anguslar hurmatli tomoshabinlar, mabodo endi zot olib endalik ko'paytirib ishqbozlikka boqsangiz ham bo'lishi mumkin endi mana. Ovar qo'yib uyda deganday. Mana Anguslar. Hurmatli tomoshabinlar. Hozir va chista krovni Anguslar. Hozir birinchi sorti ekan. Vishi sortidan-da? Ha, vishi sort mana shu. Vishi sort Anguslar keldi mana. Akamiz ham Telegram sahifalariga shu. Yo, men undan narsani tushunmayman-da, просто bir akamga taylayman, bundan bir KAMAZni olamiz deydi. Ha, ha, savdolaringiz bersang. Hozir hurmatli tomoshabinlar, ko'pchilik kelyapti, mana video chiqardim. Kelishib endi olmay bir ikkita savdo bo'lsa, endi narxini ham bilib qo'yinglar demoqchiman. Endi qancha sotilar ekan, aniqini bilaylikchi. Ko'pchilik so'ray turadi, kamidalarda. Qanchadan sotilar ekan? Taroziga sotadimi yoki turishiga sotadimi? Shuni ham bir. Ha?
Bu yoqdan mollar ham bor. Anolar qancha deyapti? 36 ming nami. Ha, u ham Angusta xunajim. U ham o'sha 36 ming, ha? Ko'rgan bo'lsa ham haloli bo'lsin. Aytgaysizmi? Tozasi. Xo'p, mana hurmatli tomoshabinlar, sizlarga naglarni ko'rsatib qo'yamiz. Alo, shohliklar, shohliklar, Sardarbek. Qayerda? Shohliklar ham jivoy emasmi, nima u? Ana shohli ozg'inlar. Jivoy. U ham jivoy emasmi? 36. U ham. Bo'g'ozi bormi chiga? Analash. Bo'g'oz ham mana shu yerda. Ozg'inroq bo'ladi. Qani ham bor u. Qasim pishiryapti ko'pchilik. Hay, birinta ikkita sotilsa, mana chiqaramiz, ko'rsatib qo'yaman yana ishqozlariga. Ha? Efirga emas, YouTube'ga. Ha, xudo xolasa. Endi buni ko'pchilik ko'radi, mazah ko'radi. Endi ovoda olmagan taqdirda ham bir mazah ko'rib qo'ysin, biz O'zbekistonda mana Toshkent shahrida Shuhro mol bozorida zo'rangizlar kelib qolganini ham bir ko'rsatdik, mana yaqinroqda. Bunaqa narsa kamdan-kam bo'lib qoladi, endi bir bo'lib qoldi endi. Ha, ertaga xudo xolasa, mana nasib bo'lsa, rizqlar ham qo'shilib kelsalaring, jivoy ko'raverasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Ha, endi yonida turib tomosha qilib, baradingiz ochilgani boshqada mollar. Ertagacha tugab ketadi bu. Tugab ketadimi? Ha, tugadi. Tugaydimi ertagacha? Tugaydi. Siz nechta olasiz? Kamaz olaman, 15 ta. 15 tasini olasiz. Nima deysiz? Bir-biridan ziyod kiraymi? Ha, bir-biridan qolishmaydi, angisa, gap yo'q. Yettagini olib kelasizmi? Xo'p, bitta video tayyorlab qo'ydim. Hurmatli tomoshabinlar, kutib qolinglar. Xudo xolasa, yemni o'sha tayyorlashi, bo'g'oz mollarga qanday qilib yem berishi. O'sha 200 litrlik qozonda yem tayyorlayotgan. O'shani nima qilib qo'ydik? Ko'rasizlar. Oddiy shu makka ana unovdan tayyorlayapti. Bo'ynini qarang, yo'qolgan jonivor. Angus, bularni go'shti mramirni deydi. Bular go'shti mramirni bo'lar ekan? Mramirni go'shti. Mramirni go'sht. Boqqanmisiz aka oldingiz? Bo'lmadi. Uyda bormi yana? Bor. Nima maslahat berasiz masalan oluvchilarga, masalan siz ko'proq oluvchilarga zo'r mol olsin, shundan foyda qiladi. Yemlanadi? Bular hozir yemasa semiradi. Ha, yemlanadi. Bular olib yetib. Biriga 3 foyda beradi. Ha? Biriga 3 marta foyda beradi. 3 marta deng, ha? Dahshat. Boqqan bo'lsangiz, aka, sirom bo'lsa, masalan, bir kunda necha kilo semiradi, aka? 2,5 kilo, 3 kilo. 2,5 kilo, 3 kilo qo'shiladi. Tak, hurmatli tomoshabinlar, mana akalarimiz sizlar qayerdan? Surxondaryo. Surxondaryolik akalarimiz mana bu yerda turibdi. Hurmatli tomoshabinlar. Hozir mana Surxondaryolik akalarimiz bilan turibman. Bular mana 15 ta olib ketaman, deyapti uyiga. Oldingi videolarda shu angus boqqan, o'sha angus qaysi mol tez semiradi, aka? Angus, angus tez semiradi. Uyda boqib kelyapsizlar. Bir kunda necha kilogacha semiradi? 2,5 kilo, 3 kilogacha semiradi. Bir kunda 2,5-3 kilogacha semiraveradi anguslar. Ha, anguslar, anachi abrikollar. Undan boqmadik oldiga. Ular unda semirmaydi-a? Yo'q. Angus eng yishisa semirishga. Zo'ri shu. Zo'ri shu ekan mana hurmatli tomoshabinlar. Bu hozir akalarimiz sizlar Samarqanddan qayerdan? Surxondaryolik ekan akalarimiz mana. 15 ta oktam oktamiz deb turibdi. Xudo xolasa mana rizq qo'shilgan bo'lsa oktam. Bobolarim ko'rsatib qo'ying o'zlaringni aka bir. Ha. Mayka turinglar, mol bu tarafga, bu tarafga. Mana akalarimizdan boqib kelishar ekan, mana o'zlari aytishdi, hozir 2,5 kilo, to'g'rimi? 2,5 kilo semiradi. Bir kunda 2,5 kilo, 2 kilo semiraveradi. Anguslar. Zo'ri bu. Boqsa bo'ldi-da, ya? Faqat yemni berish kerak. Ha, bo'ldi mana. Uyda bor-da hozir sizlarda? Uyda bor. Nechta olib ketasiz hozir? Uyda bor-ya bir yerda. 15 ta 15 ta 30 ta ketamiz. Hozirga? Ha. Siz 15 ta, men 15 ta olsa? 30 ta ketishimiz kerak. Yengilatib qo'yasizlar ekanda. Ha, nasib bo'lsa ketamiz. Qolganlarga ham qolsin, sal kamroq qo'yinglar aka. Ha, bu hazishapman. Olinglar aka, hammasini oksidan ham farqi yo'q. Mana. Mana tirik, mana akalarimiz aytyaptimi, nima deydi? Boshqa nimasi yo'q. Bular ham shu Angusga kelgan odamlar misol. 2,5 kilo semiradi ekan mana. Angusni olib masalan yemlab boshqa qilmasangiz. Eng zo'ri shu. Birinchisi. Bunisi tozasi. Ha. Sorti ko'p buni ham. Ha. Frastoylari ham bor-da? Bor, bor. Bular haqiqiy eng toza zo'r sortlar. Zo'r. Tanagidan.
Nimalarda TikTokda anaqalarda ko'rib qolamiz va semirib ketgan bu qolar. Yura olmayotgan. Ha shular shu. Dug-dug-dug-dug yugurib ketadi. Yo, bu oqrog'ida. Ko'rganmi? Ha, cho'chqa sipar. Ha, va shik boshqachasidan bo'ladi. Yo, bo'lmaydi. Bo'lmaydi-da? Aka bog' kelayotgan bo'lsalar, mana shular necha kilo chiqadi, mana shu turishlar. Mana shular. Endi har xili bor-da. 350 kilo. Eng zo'ri qancha necha kilo chiqadi mana shunda? Ko'ringchi ichida. Hayla zo'r mana. Qaysar? 350 dan baland chiqadi. Qancha? 350 dan baland. Toza go'shiga. Ha. Toza go'shiga 400 tagiga boradi mana shu. Asha? Ha. 400 kilo keladi. 400 kilo keladi. 400 kilo bo'lmasa 800 kilo chiqar ekan ana tirik mazmiga. 800-750 kilo bular 60% beradi. 60% dan kam bermaydi. Bular 60% beradi. Ha, bular semirsa vabshe 65% dan beradi. Qolgan mollarga qaraganda 400 kilolik mollarda ketayotganlar. Toza go'shiga 400 kilo chiqib uradi. Tepada ag'a ketib qoldi. Mana shu 2ta 42. Aha. Shu ka. Toza 400 kilo go'sht qiladi, ha? Aha, to'g'ri, to'g'ri. Ammo ancha semirgan mana shu. Yana yamlar semiradi lekin. Ha, semiraveradi. 7-8 kilo qiladi toza go'shtga. Ha. Toza go'shtga. Bir tonna ham bo'ladi. Cheklanmaydi, ketaveradi. Ha, dahshat. Yuradi, ha? Qaysidir bitta yetim tushib qolibdi mol. Ha, ishchilar bo'lsa kerak. Yeb to'ymaydi-da bu. Yuradi semiraveradi. Ha, yuradi. Hozir masalan oladigan odamni foyda qiladimi yo'qmi aka olsa? Qiladi foyda. Qiladi? Ha. Uni qo'yib yuborib boqish kerak-da, mana shu kletkaga. Boylab boqish kerak. Zagon kerak, ha? Zagon kerak. Boylasa semirmaydi. Semirmaydi. Ha, zagonda yurib yeb ketaveradi. Ha. Necha kilo yemaydi bir kunda ular aka? Bular oldiga shu to'kib qo'ysam yemlamaydi. Bular shunday farqi yo'q. Necha kilo bersangiz qaytmaydi. O'zimizni molga yem bersangiz yemlab qoladi, yemlamaydi. Bo'kib qolmaydi bu. Ha, ketaveradi. To'yganini bilmaydi. O'zi yotib yana yeb yotib mana shu ketaveradi. O'shanda keyin 2.5 kilo semiradinga. Rejim yo'q bularda. Bularda rejim yo'q. Bosaveradi qancha bo'lsa. Mana hurmatli tomoshabinlar eshitib tursizlar, mana Angus bog' kelin. Necha yildan boqasiz aka? 15 yil bo'ldi. Angus shu mol bilan shug'ullanib kelasizmi? Angusni yaqinda boshladingiz. Angus yaqin. 2 yil bo'libdi mana boqishni boshlagan ekanmizda. 2.5 kilo semirib tursa zo'r foyda qolar ekanda. Mashlar 3 oy tiniq boqsa masalan, bosib zo'rlab boqsa bir tonnaga boradimi yo'qmi? Bormaydi. Bormaydi-da? Yildan o'tish kerak bir tonna. Yo, 2.5 kilo semirsa, 10 kunda уже 20 oxirida semiradi-da, birdan semirib ketmaydi. Birdan hozir bir kunga semirmaydi-da. 1 kilo 1 kilodan qo'shib ketaveradi, keyin sekin-sekin tog'iga kelib qoladi. Yori bor. Ha, o'shanda rejimga tushib oladi. Tushgandan keyin 5 oy baxsak boradimi? 5 oy baxsa boradi. 1 tonnaga boradi? 1 tonna. 8 kilogacha keldi-da. Uyda? Ha. O'sha soymasdan oldin bir boqqaningizda bir videoga olib qo'ying, bir xalqqa ko'rsatay aka. Ishqozlariga. Tonna-tonnalik katta-katta anguslardan. To'g'risida? Hali ko'rsan biz shunchalik bo'lganini ko'rsan xalq. Omad do'stlar, charchamanglar, mana haqiqiy o'sha bog' keladigan akalarimizdan suhbatini olib qo'ydik, chiroyli qilib. 2.5 kilogacha mana semirar ekan. Hozirgi versiya ham ancha sahrayotgan ham 400 kilo indamay chiqaveradi, ha, sahrayotgan. Bu yoqda bor mana. Voh, ona yani. Susha. Voh, bula. Bular susha yomon susha ekan bir-birini. Ha, dahshat urusha. Yo'q-a? Çök. Suzishganda bular yomon suzishar ekan. Pelar yomon ekan bular. Yana suzamayapti. Mas shoq ekan mas. Yomon suzar ekan bu. Sherigini yomon suzar ekan bu. Turishini qarang bular. Havasiz, havas qilsa bular buni. Tanaqada eng oldi sortidan ekan. Eng oldi sortidan. Mana tomoshabinlar, mana ikkitasini taroziga qo'yamiz. Hop, bu yerda mana ikkitasi sotildi. Sirak, mana necha kilo chiqadi? Sirak, sirak, sirak. Hoy! Hoy, hoy, hoy. Sekin, sekin. Ikkita. Hani ha. Yuki og'ir kesindi.
Tek tek. Üç sekiz sekiz. Mak mak mak. Tokta. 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 Tek tek tek. Gölden gölden uğru arasın mı diyeyim. Hani karın karın. Kalas kim amelen ki olur. Korkma öyle fakat çocuğum öyle çocuğum. Kır aşk ya. O. İki tane asma ne? Kurma tanışa bildi. Hop çıktı bana. Çap. Aldın kötü. Aldın çıkardı. Sekin sekin. Korkmayın korkmayın. Bittiyasını tartayın, bittiyasını hati abi. Korkcan benim gibi. Abi kötü gibi. Hiç hoşma. Ana buldum. Vay süper. Kurvalıydı. Tay 500'ü 500'ü 7 8 50 6 9 6. Ya toktat turin, toktat turin ekan. Aha. Oldu 507 kilo. 7 kilo. 507 kilo çıktı mana. 507. Ana holatim vallar. Yaxshi bo'lar lekin, mashinaga olish kerak buni. Ha, bu ham qiynalar, sakin. Aka, shunda mashinaga shunda qatta borsiz. Mashina ichida mol bor-ku, bu tabroqda. Yo, qatta borga demaysizmi-du? To'xtangcha, yo, yo, turursa qo'shilib tortilaverar. Shoshma. Shoshma, o'zingga kiradi, shoshma. Mana mana sipo qo'ysa bo'ldi, ancha. Sizlar qochib turing aka. Sen bunday turing. Ha, sheringni olib kirsin. Mol oldi tutib turibsiz. Ha. 5. Sherigini olay, o'zi bilib kirib oladi. Ye, o'zi to'xtating endi. Urma, urma, to'xtatsin. Mana vaqti, vaqti sherigi. Voy, super. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. To'xtab turinglar, bir pastasini o'zini. To'xtab turinglar. O'zi chiqadi, mashina o'zi boradi o'sha. To'xtab turinglar endi. Chiq, chiq. Bu kichkinasi. Sarda, shoshmaling, bola. Shoshmas. Ey, sekin hayda. Sekin. Sen o'zini bosib olsin, o'rgan olsin. Habib kelur, sekin. Hop, boqmagan bo'ldi, ko'rdingizmi? Sekin, sekin. Sekin, sekin. Jonivorlar bilan. Oldin bilan yurmagan, zabunga chiqmagan. Hoppa. Chiqdi mana. Hakka kiras o'sha chiqdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tak. 437 kilo. 437 kilo. Rob borasa mana. 507 da 437 bo'ldi. Bo'ldi. 437 kilo. 494 общий. Nega 494? Yo'q-a. 994. 994. Ikkalasi. Ha? 944mi? Bo'ldi. Shu yerda nima qilamiz molni? Bo'ldi, aka, aka qaraman. Shakar qayda bo'ldi? Keldi. 33984. 33 million 984 milyon da 36 dan gapishdi hozir. 36 dan oldingizmi? Mana akamiz olib ketdi mana ikkitasini. Xudo xolasa yaxshi kunlarga boqib aka. Yaxshi foydalar qiling aka. Ishlaringizga rivoj, omadingiz bo'lsin. Kimdi? 36 ming so'mdan mana hurmatli tomoshabinlar, joy bersiga mana tortib berildi. İkide ketti bana. Akalarımız şu Samarkand'ı yemedi. Tersi 15'te, yani tersi 15'te. 30'da oluyordu yani oldu bir yerde. İkide 3'te de, 4'te 5'te de oluyordu yerlerden kepirtti. Çoğ. Sekin sekin. Bunlar tormozu yok bunlar. Bana hurmat tamaşa bile. Kamal yaptı bunlar. Yırtarma hangisine? Silios geldi bana, Asovi, bunlar bana kepek yiyem. Bunlar hem iş gerek canavarlar, geçer öyle. Karnı aç. Valla valla valla. Kaçayım, gördüm.
Silios kim alıp geldi? Ben alıp geldim. Kaçadan alıp veriyorsun kim? Kaç olasın? Yediş kozlarına şu Toshkent atrafı da körüp türgenle olsa sizge kongrak kılar. 5 milyon somakken hürmat tomoshabinlar. Bitta zil mana. Agar mabodo kimgadir kerak bo'layotgan bo'lsa, qiziq bo'layotgan bo'lsa, toza silyos mana. Sifatiga gap yo'q, mana mashina. Olib kelib berasiz. Nomerni aytib berasizmi? 99 ha, nomerlar 99 lik. 313 313 42 42. 42 42 nomerga. Bu ham maniki. Ikkovini ham aytib beraman. Bo'ldi, bittasi yo'q bo'ladi-yu. Bittasi 500 mingmi? Qancha? 5 million bo'ldi-da. 5 millionga olib kelar ekan buni. Zilda mana shu zilda. Tak, mana. Ular yemishni boshladi, ko'rib turganlaringda. Qorni och. Azaqi yeyapti. Anolar bilgi yok bu yem verirken ağzı. O gelere var standart bu olan abi. Monos bana kutu gelmedi. Acım. Çek. Hop. Vaşı stirlo ya qaray ular. Patriot. Üstüde yürse ham bo'ladi ular, bemalol. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Arqasini ko'rsatayotgan bo'lsam mana bular turish. Sığmay qaldı ya bula. Bitta partiya yemiye basa az qolganlar ham yo'q ular. Yuvarlar ekan bu jonivorlar. To'yganini bilmas ekan ular. To'ysa ham yana 1-2 soatdan keyin yana yuvarlar ekan ular. Urib to'yadi ekan-da o'zi ham bor. İkitasını alıp çıkarın, ikitasını. Bana, Tümüge bana, Ahmet'ten kere. Hadi abi, Tümüge bana. Yürü, yürü, yürü. Koran yuşuk bağlı az yine. Tazda 500 sort Angus'la Özbekistan'da bana. Tanakadan, yırtar mı anında? En zorudan.